qiyomat kunida eng ko'p ajr oladigan kishi kim desa, musibat va kishi bo'ladi. Musibat yetib unga sabr qilgani uchun beriladigan ajr eng katta ajr. Hattoki aytishadi, qiyomat kunida haligi ajr uchun berilgan, ya'ni musibat uchun berilgan savobni ko'rgan kishilar atrofidagilar qaniydi Alloh menga dunyoda bundan ham ko'p musibat bersa, shunga men sabr qilsam. Mana bu uchun ham eng katta savob berishligini ham unutmasligimiz lozim ekan. Va yana va kasallarimiz bo'lsa, yaqinlarimiz, faqat biz tanigan emas, tanigan, tanimagan, qo'ni, qo'shni, uzoq, yaqin bular kasalligini bilgandan keyin albatta ana bu kasallarni holdan xabar olishlik, ana shu kasal odamlarni bizning yelkamizdan yetkazishligi haqligini ham unutmasligimiz kerak. Bir hadis sharifda Imom Buxoriydan rivoyat qilingan hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib aytadi: "Haqqul muslimi alal muslim xomsun. Raddus salam va iyadatul mariz va tibaul janaiz va ijobatul da'va va tashhidul atiz." Rivoyati Buxoriy. Mana bunda aytadi. Buxoriy Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda aytadiki, musulmonning musulmonni tepasidagi haqqi 5 ta. O'tgan mavzimizda ham kelinmadi. Shu 5 ta. Bu narsani yana aytamiz, o'zimizdan kelmaydi. Ana shu balki biz atrofimizdagi kishilarning haqqini paymol qilgan uchun Robbimiz bizga qayta-qayta bu hadisni eslatayotgan. Shuning uchun ham mana buni ko'proq qattiqroq quloq solaylik va hayotimizga tatbiq qilaylik ekanda. 5 ta, birinchisi Rabbus salam. Agar kim salom bersa, unga alik olishlik. Bu musulmonimizning tepamizdagi haq. Unda aytishadi, salom berishlik sunnat, alik olishlik vojib. Alik olmagan kishi albatta gunohkor bo'ladi deb aytilishi. Va keyingisi, ayyadatul mariz. Ikkinchisi, qachon ana shu kasal bo'lsa, u musulmonni ko'rishlik. Bu ham ana shu musulmonni bizning tepamizdagi haq. O'tadigan bo'lsa, janozasiga ergashishlik. Va chaqiradigan bo'lsa, bu chaqiriqiga ijobat qilishlik. Nimada? To'y marosimlarida boshqasida chaqiriqiga asosan bunda ikkita aytishadi. Aqita va valima to'ylariga chaqirsa albatta borishlik vojib deb aytib o'tishgan ekan. Va mana bu 5-sida tashkil artist ana shu aksa beradigan bo'lsa, alhamdulillahi ala kulli hal desa, yarhamukallohu yashfik deb turib javob berishlik. Bu musulmonni bizning tepamizdagi haqqa. Bularni ham ado etishlikka urinadi. Va yana aynan salom to'g'risiga kelsak-da, ko'chada yurganda e'tibor berasizlarmi? Ilgariga paytga qaraganda hozirga kelib turib aynan mana shu salom bobida juda ham oqsayamizmi? Faqatgina tanish kishilarimizga salom beryapmiz. Musulmonni haqqi deganda tanish musulmonni haqqi emas. Biz taniymizmi, tanimaymizmi, kattami, kichikmi, mansabdormi, mansabdor emasmi, ilmlikmi, ilmlik emasmi, biling hamma musulmon. Ya'ni la ilaha illalloh degan kishi borki, salom bersa alik olishlik va salom berishlik sunnatligini unutmay qo'yamizda. Hatto bolalarimizga o'zimiz har birimiz o'zimizga savol beraylik. Nabiramizni qachon oxirgi marta yoki farzandlarini to'plab o'tkazib ko'chaga chiqib ketayotgan paytingda ro'parangdan odam chiqsa, kattami kichikmi, salom bergin deb qachon oxirgi marta ta'lim berdingiz? Bu salom berishlik sunnat deb ta'lim berdingiz. Mabodo salom bersa, alayk olgin va alaykum assalom deb salom bergin deb turib oxirgi marta ta'lim berdingiz. Va bu ham diniy ta'lim. Ishonaman, ko'pchiligimiz hali farzand katta qilib hali aytmagan bo'lsa gap keladi. Vaholanki, ana shu musulmonni musulmondagi haqligini yana bir eslatib o'tsak va o'zimiz ham bunga amal qilsak, albatta payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shafoatlariga ham yaqin bo'lamiz. Savob xaltalarimizni ham ancha to'ldirib